New Shoes Collection do'konimizda juda ham katta скидка. 149 ming so'mdan kurtka yetkazib berolmaganlik sizlarga endilikda juda ham katta partiyada kurtkalarimiz yetib keldi. Kech kelsa ham mayli, sizlarga скидка qilib qo'yib yubordik, qaranglar. 149 ming so'mdan Xitoy фабричный kurtkalarimiz. Materiallari вообще zo'r. Razmerlari hammasidan bor. Razmerlar M, L, XL razmerlar bo'ladi. Расцветка larni bittalab ko'rishinglar mumkin. Hali chiqmagan modellari ham ko'p. Hamma расцветка si, hamma razmerlar bor. Narxi o'sha aytganimdek 149 ming so'mdan xarid qilasizlar. Bu пух i bor variant, пух siz variantlari ham bor, mana qaranglar. Shunaqa ajoyib kurtkalarimiz 149 ming so'mdan xarid qilasizlar. Mana bu yoqda ham modellari. Qaranglar. Sifat juda ham ideal, ishoninglar, pulinglarga arziydi. Kelib, ushlab ko'rib, bitta kiyganinglardan keyin bitta olmasdan 5 ta, 6 tani olib ketasizlar. 149 mingga nima beryapti hozir? New Shoes Collection sizlarga zo'r kurtka beryapti. Успеть qilinglar. Shoshilinglar, lekin нереальный narx.